Fasıllar almashinuviga guvoh bo'lyapmiz. Bahor yozga o'rin ajratishi bilan yangi fasilning ilk damlari boshlandi. Bunday tabiiy komillik ayniqsa bolajonlar bayramiga daxldor sanaga to'g'ri kelishi bilan yanada mukammal. 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni. Tadqiqotchilarning fikriga ko'ra, baxtli bolalik muhitining shakllanishi asosan ularga bo'lgan munosabat bilan bog'liq ekan. Ya'ni oila hamda jamiyat bag'rining iliq tafti. O'zbekiston o'g'il-qizlarining bu borada toliyi kulgan. Bayram munosabati bilan o'tkazilayotgan tadbirlar mohiyatida ham ushbu ezgu maqsad mujassam. Shunday qilib, umr mazmunini bezagan bir kun. Navbatdagi reportajlarimiz bolajonlarimiz uchun o'tkazilgan tadbirlardan tayyorlangan. Bolalik har birimizning qalbimizga o'zgacha his tuyg'ularni jo qilgan vaqt. Tashvishlardan yiroq, quvonchli damlarga to'la fursat. Bolalik dunyoni tanish va o'rganish uchun sof niyat va intilishlar davri. Bugun butun dunyo bola huquqlarini himoya qilish, ularga g'amxo'rlik ko'rsatish va qo'llab-quvvatlashga taraqqiyotning mustahkam poydevori sifatida qaramoqda. 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni O'zbekistonda ham keng nishonlanadi. Ayniqsa so'nggi 5 yilda kelajak avlodni ham ma'nan ham jismonan barkamol bo'lib voyaga yetish uchun davlat tomonidan qaratilayotgan e'tibor farzandlarimizning vatanga sadoqatli bo'lib ulg'ayishlarida maqsadlari sari dadil odimlashlarga zamin yaratmoqda. Birgina Oliy Majlis huzurida bola huquqlari vakili institutining joriy etilishi respublikamizda ayni sohadagi yillar davomida to'planib qolgan masalalarni hal qilmoqda. Bolalarning birinchi asosiy huquqlaridan biri bu o'zini oilasida yashab tarbiya olish. Hozirgi kunda qaysi natijaga biz erishdik? Birinchidan 17 ta mehribonlik uy bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunda 10 ta mehribonlik uylar, 4 ta bolalar shaharchasi va 2 ta go'daklar uylari o'z faoliyatini tugatdi. Hozirgi vaqtda ko'proq oilaviy bolalar uylar tashkil etilyapti. Davlat tomonida bu oilalarga qo'llab-quvvatlash uchun davlat byudjetidan pul sarflanyapti. Bu katta yutuq. Bu kun shunchaki bolajonlarning istirohat bog'lari va ko'ngilochar tadbirlarda to'planib, xursandchilik qiladigan kunigina emas, balki jamiyatga har bir bolaning huquqi himoyalangani, ularning teng huquqli ekanligi, jahondagi har bir bola baxtli, sog'lom voyaga yetish uchun zarur choralarni ko'rish bo'yicha chaqiriq hamdir. So'nggi yillarda mamlakatimizda sog'lom bolalar qatorida ijtimoiy himoyaga muhtoj nogironligi bor, boquvchisini yo'qotgan farzandlar uchun ham keng sharoit va zarur dasturlar qabul qilinib, hayotga joriy qilinmoqda. Bu borada O'zbekiston hukumati xalqaro tashkilotlar bilan samarali hamkorlik qilmoqda. Настало время, когда нужно создавать безбарьерную среду для каждого ребёнка в Узбекистане. O'zbekistonda har bir bola uchun to'siqlarsiz sharoitni yaratish vaqti keldi. Bu nafaqat infrastruktura yoki ta'lim sohasida, balki eski tamoyillarni o'zgartirishdir. Shu bois biz ko'plab davlat tashkilotlari, ommaviy axborot vositalari bilan hamkorlikda ayni yo'nalishda ishlarni yo'lga qo'yganmiz va dasturlarni amalga oshirmoqdamiz. Jumladan, zamin fondi bilan kommunikatsiya sohasida loyihalarni amalga oshirdik. Maktabgacha ta'lim sohasida yangi loyihalar ustida ish olib bormoqdamiz. Xalq ta'limi vazirligi bilan ham loyihalarimiz bor. Shuningdek, inklyuziv ta'lim yo'nalishida dasturlar ishlab chiqqanmiz. Ayni vaqtda ularni amalga oshirish jarayonlari ketmoqda. Shu kunga qadar ayrim maktablarda bu dasturlar qo'llanilmoqda. Maqsadimiz butun tizimni qamrab olish. Shuningdek, mamlakatimizda bolalar mehnatdan foydalanishning butkul yo'qolganligi ta'lim sifatiga o'z ta'sirini ko'rsatdi. Endi albatta eng og'ir masalalarimizdan biri butun xalqaro jamiyat ham ta'kidlab o'tgan edi. Ustozlarni ham, bolalarni ham ma'lum bir ishlarga jalb qilish masalasi ham bor edi. Oxirgi yillarda bu jarayon butkul tizimda yo'q ekanligini ayta olamiz. Ya'ni bolalarga ta'lim olishga sharoit yaratib berilayotganligi albatta ularni ertaga yanada ko'proq, yaxshiroq bilim olib, o'z navbatida hayotda yaxshiroq o'rniga ega bo'lishga imkoniyat bo'ladi. Bolajonlarning sof tabassumi, ko'chalarni to'ldirgan shodon kulgulari, dunyoga muhabbati, atrofni go'zalligicha qabul qilib erkin nafas olishi, jismonan sog'lom bo'lishi, san'atga mehri. Bularning barchasi biz kattalarni hayotga intilishimizni oshiradi. Har bir soniyani qadrlashga va ezgulikka chorlaydi. Aslida bolalar nigohi bilan qaralgan dunyo turfa ranglar va yaxshiliklarga to'la.
Oliy Majlis Senatining mahobatli binosiga boqqan har bir jajji qalb sohibida yurtga bo'lgan muhabbat, vatanga sadoqat, buyuk davlatga munosib xizmat qilishdek ezgu maqsadlar jo'sh urgani shubhasiz. Bu tashrif 3-chi Renessans bunyodkorlari bo'lgan o'g'il-qizlarni yanada ruhlantirdi. Bolajonlar uchun ulkan motivatsiya bo'ldi. Respublikamizning turli hududlaridagi mehribonlik uylari, imkoniyati cheklangan bolalar uchun ixtisoslashtirilgan maktab-internati tarbiyalanuvchilari, mahallalarda istiqomat qiluvchi iqtidorli bolalar ishtirokida o'tkazilgan muloqotda senatorlar yig'ilganlarni bayram bilan qutlashdi. Ularga mamlakat kelajagi yoshlar qo'lida ekanligi, bunyod etilgan mazkur muhtasham binolarda ishlash imkoniyati borligi, buning uchun astoydil o'qish, izlanish va bilim olish zarurligi tushuntirildi. Senat faoliyati, yalpi majlislar zalida qabul qilinayotgan qonunlar haqida ma'lumotlar berildi. Bugun biz yoshlar uchun juda katta bir tarixiy voqea bo'lib o'tmoqda. Suhbatimizdan so'ng biz yoshlarda qalbimizda o'sha shijoat, o'sha g'ayrat ortib borib, xudo xohlasa kelasiz. Kelajagimizda ham O'zbekistonga foydasi tegadigan yoshlar bo'lib yetishmoqchimiz. Yoshlar uchun keng imkoniyat eshiklari ochib borilmoqda. Men ham sportchiman. Mart oyida bo'lib o'tgan O'zbekiston chempionatida O'zbekiston chempioni bo'ldim. Biz yoshlarga bunday imkoniyatlar xudo xohlasa eshiklar ochilayotganidan biz xursandmiz va albatta o'sha O'zbekistonga foydasi tegadigan insonlar bo'lib yetishamiz. Shundan so'ng Senatning yangi binosi bo'ylab sayohat uyushtirildi. Bolalar qonunlarini qabul qilish, ularning ijrosi yuzasidan parlament nazoratini tashkil etish jarayonlari bilan tanishtirildi. Oliy Majlis Senatining mana bu ulug'vor binosini tashkil qilinganligi bu albatta o'ylaymanki odamlarga ma'lum bir ruhiyatini ko'tarishga xizmat qiladigan bir manba bo'lib xizmat qilish kerak. Shundan kelib chiqib, mana kelgusida kerak bo'lsa an'anaga aylantiraylik. İqtidorli, maktabda yaxshi o'qiyotgan, viloyatlar bo'yicha, hududlar bo'yicha navbat bilan tashkil qilaylik degan tashabbusni ilgari surdilar. Shuning uchun bu albatta ijtimoiy masalalarda, bolalar masalalarini yechishga qaratilgan, ularning ruhini ko'tarishga, ularning kelgusida mana shu o'zlarining oldiga ulug' maqsadlar qo'yishga qaratilgan bir tashabbus. Tadbir so'ngida bolalar va senatorlar esdalik uchun suratga tushdilar. Bolalarga bayram munosabati bilan sovg'alar ulashildi. Bolalikning baxtli diyoriga sayohat. Samarqandda o'tgan katta shodiyonada ana shu shukuh hukmron bo'ldi. Bu tadbirning asosiy voqeasi xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan maktabgacha yoshdagi bolalar o'rtasida o'tkazilgan 2-chi velomarafonga start berildi. Yozning yoqimli tongi 6 yoshli bog'cha bolalari uchun ana shunday unutilmas boshlandi. Velo yugurish, sportning aynan nega bu turi maktabgacha yoshdagi bolalar uchun tanlandi? Avvalo u o'sib kelayotgan avlodlarni har jihatdan rivojlanishi, ham aqlan, ham jismonan sog'lom bo'lishda muhim o'rin tutadi. Mazkur velomarafonni birinchisi 1 yil avval Toshkent shahrida o'tkazilgandi. O'tgan vaqt oralig'ida bu tadbirni yanada takomillashtirish va u bilan bog'liq jarayonlarni mazmunan boyitishga alohida e'tibor berildi. Ekologiyani asrash bizning maqsadimiz ekanligini hisobga olsak, velo yugurish sporti mohiyati aynan u bilan hamohangdir. Sog'lom o'sishingiz uchun doimo harakatda bo'lish zarur. Smartfon, planshet, kompyuterlarda kun bo'yi o'tirib, turli befoyda o'yinlarni o'ynagandan ko'ra, ochiq maydonlar va toza havoda velo yugurish bilan shug'ullanish sog'lom chiniqish uchun eng maqbul mashg'ulotdir. Shu ma'noda O'zbekistondagi maktabgacha ta'lim muassasalarida velo yugurish joriy etilayotganligi alohida e'tirofga sazovordir. Ushbu velomarafonni maktabgacha yoshdagi bolalar ishtirokida o'tishining yana bir jiddiy sababi bor. Bu ham bo'lsa, ularning ekologik madaniyatini shakllantirish va bu boradagi bilimlarini oshirishdir. Shu maqsadda o'tgan yili respublikamiz bo'ylab 13 ta bog'chada pilot loyiha amalga oshirildi. Unda 400 ta velo yugurish moslamalari yetkazib berildi. Bu yil esa 500 tasi tarqatildi. Har bir bog'cha o'z ichida musobaqa o'tkazdi va 6 yoshli bolalarning ichida eng kuchlilari tanlab olindi. Bunaqa tadbirlar atrof muhitni muhofaza qilishga o'rgatadi. Sog'lom turmuş tarzını o'rgatishadi. Hamda eng asosiysi bu yo'l harakat qoidalarini o'rgatish tadbirining asosiy maqsadlaridan. Marafonda bosib o'tilgan masofa 300 metr ekanligini nazarda tutsak, belgilangan vazifa yengil emas, lekin bizni jajji qahramonlarimiz uni a'lo darajada bajarishdi. Jajji bolachalarimiz uyda eng katta motivatorlar. Ya'ni bu sport turidan keyin kattalarni ham aynan shu sport turi bilan shug'ullanishga undashyapti. Va barcha parklarimizda, barcha saylgohlarimizda ko'rib turgan bo'lsangiz, jajji bolajonlar bilan ota-onalar ham shug'ullanishyapti. Marafon natijalariga ko'ra unda barcha ishtirokchilar g'olib bo'ldi. Maktabgacha ta'lim vazirligi, sport vazirligi, velosport federatsiyasi va bir qator hamkor tashkilotlar tomonidan har bir bolajon sovg'alar va sertifikatlar hamda medallar bilan taqdirlandilar.
ikinci bor o'tkazilgan ushbu tadbir yakunlari bo'yicha Respublika velosport federatsiyasining Samarqand viloyati boshqarmasiga mana bunday avtomobillar taqdim etildi. Bundan maqsad Samarqand viloyatining eng chekka hududlaridagi maktabgacha ta'lim muassasalarida ham sportning velosport turini rivojlantirishdir. Umuman mana shunday sovg'adan ham tarbiyachilar ham bolajonlar juda xursand bo'lishdi. Qolaversa Samarqanddagi qator bog'chalarga ham viloyat hokimligining sovg'alari taqdim etildi. 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan Davlat xavfsizlik xizmatining Matonat sport klubida ko'ngilochar va sport tadbiri tashkil etildi. Tadbirda o'sib kelayotgan yosh avlod o'rtasida ommaviy sportni, sog'lom turmush tarzini targ'ib qilishga hamda ularning yozgi ta'tilini maroqli o'tkazishlariga alohida e'tibor qaratildi. Chegara qo'shinlari orkestri tomonidan ijro etilgan musiqa sadolari ostida o'tkazilgan tadbirning ochilish marosimidan so'ng Toshkent viloyatining Chirchiq shahridagi 14-sonli va Bo'ka tumanidagi 15-sonli mehribonlik uylari tarbiyalanuvchilari hamda Davlat xavfsizlik xizmati xodimlarining farzandlaridan iborat 300 nafardan ortiq bolalar o'rtasida sportning mini futbol, badminton, suzish va quvnoq estafeta turlari bo'yicha musobaqalar o'tkazildi. Ayniqsa, bellashuvlarni Respublika sport federatsiyalari hakamlari nazorati ostida o'tkazildi. Bahslarda eng kuchlilar g'olib chiqishini ta'minladi. Shuningdek, ijodkor bolajonlar o'rtasida rassomchilik bo'yicha ham tanlov tashkil etildi. Farzandim yangi O'zbekiston mavzusida o'zini iqtidorini sinab ko'rish uchun rasm chizmoqda. O'ylaymanki, bu kabi turli bellashuvlarni tashkillashtirish nafaqat bolalarimizning iqtidorini, balki ochilmagan qirralarni yanada ochishga, ularni bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazishga va keyinchalik ulardagi qiziqishlarni yanada davom etkazish uchun turtki bo'ladi. O'zbekistonning yangi timsolini chizyapman. Kelajakda vatan himoyachisi bo'lmoqchiman. Tadbir qanaqa o'tyapti? Yaxshi. Kayfiyatlar qalay? Zo'r. Yuqori saviyada tashkil etilgan ommaviy tadbirda estrada xonandalari, O'zbek davlat sirki artistlari hamda ertak qahramonlarining o'ziga xos chiqishlari bolajonlarga ko'tarinki kayfiyat ulashdi. Musobaqalarda sovrinli o'rinlarni egallagan ishtirokchilarga taniqli sportchilar tomonidan medal va esdalik sovg'alari topshirilishi ularga cheksiz quvonch bag'ishladi. Bu bayramda biz turli xil sport musobaqalarida ishtirok etdik va faxrli o'rinlarni egalladik. Bunday sport musobaqalari bizga ko'plab do'stlar orttirishimizda, shuningdek bo'sh vaqtimizni unumli o'tkazishimizda yordam beradi hamda bizning sportga bo'lgan qiziqishimizni yanada oshiradi. Tadbir yakunida mehribonlik uylari tarbiyalanuvchilari uchun bayram dasturxoni yozildi. Bayram tadbirlarida ko'zi ojiz va ko'rishda nuqsoni bo'lgan bolajonlarga alohida mehr ko'rsatilib, ular ishtirokida kitobxonlik, viktorina va sport musobaqalari tashkil etildi. Ma'lumki, bugungi kunda mamlakatimizda inson qadri uchun tamoyil asosida nogironligi bo'lgan shaxslarni qo'llab-quvvatlash tizimini yanada takomillashtirish, xususan ko'zi ojiz va ko'rishda nuqsoni bo'lgan bolalarning jamiyatdagi o'rnini mustahkamlash borasida zarur chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, prezidentimizning joriy yil 18-apreldagi ko'zi ojiz va zaif ko'ruvchi bolalar uchun ixtisoslashtirilgan maktab-internatlarda ta'lim berish sifatini oshirish hamda ular faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bilan yana bir qator imkoniyatlar yaratildi. Qarorga asosan endilikda nurli maskan o'quvchilarning maishiy sharoitlarini yaxshilash, bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish hamda intellektual, jismoniy va ijodiy qobiliyatlarini rivojlantirish, shuningdek, o'quvchilarning jismoniy imkoniyatidan kelib chiqqan holda ularni sog'lom sport turlariga qiziqtirish, vatanparvarlik tuyg'ularini shakllantirishga ko'maklashish uchun O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligiga biriktirildi. 1-iyun xalqaro bolalar kuni munosabati bilan Ichki ishlar vazirligining Jar sport sog'lomlashtirish majmuasida Nurli maskan o'quvchilar o'rtasida Matonat sport musobaqalarining respublika bosqichi o'tkazildi. Shaxmat, shashka, yugurish, uzunlikka sakrash, kurash bo'yicha sport musobaqalari va kitobxonlik bellashuvlarida g'oliblar aniqlanib, munosib e'tirof etildi. Ularga qimmatbaho sovg'a, diplom va Ichki ishlar vazirining kubogi tantanali topshirildi. Samarqand viloyati 60-chi zaif ko'ruvchi bolalar maktab internatining 9 sınıf o'quvchisiman. Sherxonlikning Bahrubayt yo'nalishi bo'yicha qatnashdim va faxrli 2-chi o'rinni egalladim. Bundan juda ham xursandman. Musobaqa juda ham qizg'in bo'lib o'tdi. Barcha viloyatlardan keldi. Albatta, hayajon bo'ldi, ammo yutishimga ishonardim, chunki ancha mehnat qilgandim va bundan juda ham xursandman. Katta minnatdorchiligimni bildiraman. Bayram tadbirida konsert dasturi namoyish etildi. Yoshlarni vatanga muhabbat, sadoqat va mardlikka undovchi kuy qo'shiqlari yangradi.
Mudofa vazirligiga qarashli Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida joylashgan tong bolalar salomlashtirish oromgohi yozgi mavsum uchun shay holatga keltirildi. So'lim maskanlarda shinam yotoqxona, kutubxona, oshxona, stadion, tibbiyot punkti, amfiteatr va to'garak xonalari bolajonlarning ta'til vaqtini sermazmun o'tkazishga zamin yaratadi. Bolalarimizni moslashuvini yaxshilash maqsadida iqlim sharoitiga ko'nikish maqsadida ularga reabilitatsion xonalarimiz ham qilingan. Shu 3-4 kun davomida moslashib, sharoitga ko'nikib, mazza qilib dam olishlar uchun hamma sharoitlar bor. Bolalarning sevimli mashg'ulotga cho'milish uchun barcha qulayliklar mavjud. Tiniq suv havzasi ularga quvonch ulashishga tayyor. Tong bolalar sog'lomlashtirish oromgohi joriy yilda 4 smenada o'g'il-qizlarni qabul qilishni rejalashtirilgan. Bugun erta tongdan dastlabki smena uchun ro'yxatga olingan dam oluvchilar Mudofa vazirligining barcha harbiy okruglari va garnizonlaridan manzilga yetib keldi. Bolalar yosh toifasiga ko'ra guruhlarga bo'linib, ularga alohida tarbiyachilar biriktirildi. Bolajonlar uchun konsert dasturlari namoyish etildi. Samarqand viloyatining Urgut tumanidagi markaziy harbiy okrugiga qarashli Yoqub Tursunov nomli bolalar sog'lomlashtirish oromgohi ham shay holatga keltirilgan. Aytish joizki, keng va shinam xonalar, o'yin maydonchalari, turli ko'raklar bularning barcha-barchasi farzandlarimizga, kelajagimiz vorislariga bo'lgan yuksak e'tiborning amaldagi yorqin namunasidir. Albatta, bunday shart-sharoitlar ularning ma'nan va jismonan kamol topishlarida, vatanimizning asl farzandlari bo'lib voyaga yetishlarida mustahkam poydevor bo'ladi. Oromgohning dastlabki mavsumi uchun mamlakatimizning turli hududlarida xizmat qilayotgan harbiy xizmatchilarning farzandlari harbiy orkestr sadolari ostida tantanali ravishda kutib olindi. Aytish joizki, ushbu shart-sharoitlar farzandlarimizga, kelajagimiz vorislariga bo'lgan yuksak e'tiborning amaldagi yorqin namunasidir. Albatta, bunday e'tibor ularning ma'nan va jismonan kamol topishlarida, vatanimizning asl farzandlari bo'lib voyaga yetishlarida mustahkam poydevor bo'ladi. Bu yilgi bayram sirdaryolik o'g'il-qizlar uchun munosib tuhfalarga boy bo'ldi. Guliston shahar markazida qad ko'targan zamonaviy bino, Barkamol avlod bolalar maktabi, 7 ta yo'nalishda 24 dan ortiq to'garaklarni o'z ichiga olgan markazda 6 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan o'g'il-qizlar kasb-hunar o'rganishlari uchun barcha sharoit yaratilgan. Binoning ochilish marosimida xalq ta'lim vaziri, viloyat hokimi, sektor rahbarlari, nuroniylar va yoshlar ishtirok etdi. Ko'lami keng islohotlar va ularning yoshlar taqdiridagi aksi mamlakat o'g'il-qizlari kelajagi uchun yaratilayotgan imkon Söz olganlar ana shularni bir-bir e'tirof etdi. Mehmonlar markazda yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishdilar. Yoshlarimizni erkin ijod qilishlari, o'z intellektlarini namoyon qilishlari uchun sharoit yaratilgan 400 o'rinli bu bino to'garak xonasi, yana bundan tashqari 100 o'rinli qo'rchoq teatri, IT markazlari bilan, yana bundan tashqari mana shu o'quvchilarimiz bu yerda eng quvonchli holki o'zlari ishlab chiqargan mahsulotni sotish uchun sharoit qilingan alohida do'konlari bilan qilindi. Bu haytek ko'rinishdagi zamonaviy binolardan biri. Bugungi kunda mana shu Barkamavlod binosining qurilishi albatta yoshlar qamrovini bir necha barobarga oshiradi. Mana shu binoning bugun ochilish marosimida ota-onalarni kelayotganini ko'rib quvonchlari ichiga sig'mayapti. Sababiki bolalarni erkin ijod qilishi, talantlarini ko'rsatish uchun sharoitlar, imkoniyatlar mavjud. Ayni paytda markaz to'garaklariga jalb qilingan o'g'il-qizlar o'zlari sevgan yo'nalishda vaqtlarini mazmunli o'tkazishmoqda. Kitobxonlikdan tortib robototexnika, hammasi viloyat yoshlari uchun o'z bag'rini ochgan. Mana shu binoning o'zi hozir respublikamizda eng chiroyli binolardan bittasi. Buni ichida tarbiya olgan kasb-hunarga bolalar rohatlanadi. Qaraydi biz ham shunaqa yosh bo'lib qolsak, biz nuroniylar juda xursandmiz. Yaratdi yurtboshimiz bizga sharoit. Biz ham a'lo o'qiylik, shularga oid kichik bo'lsa-da maqsad qo'yaylik oldimizga. Ular imkon berdilar bilimdon o'g'il-qizga. Shoiraga Zulfiyaxonim mukofotin berdilar mening farzandlarim deb ko'kragini kerdilar. Tadbirkor va ijodkor, doktor, olim bo'laylik. Butun dunyo otash qalbiga o'zbek degan dovruq solaylik. Tadbir doirasida turli tanlov va musobaqalarda qatnashib, g'oliblikni qo'lga kiritgan yoshlarga viloyat hokimligi tomonidan pul mukofotlari va sovg'alar ulashildi.
Viloyatning Guliston tumanida barpo etilgan yana bir yirik loyiha yoshlar bog'i. Salkam 1 gektardan oshiq maydonda joylashgan bog'da o'g'il-qizlarning hordiq chiqarishlari, ochiq havoda turli tadbir va tanlovlarni o'tkazishlari uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Bu bog' bayramda tuman yoshlari uchun hadya etilgan eng katta tuhfalardan biri bo'ldi. Yurtimizdagi keng ko'lamdagi bunyodkorlik ishlari ushbu tashlandiq yotgan joyda bugungidek yangicha chiroy bilan o'z bo'ybastini ko'rsatdi. 5 muhim tashabbusni barcha tadbirlarni mana shu yerda o'tkazadigan bo'ldik. Ya'ni bu yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish maqsadida mana shunday bizga berilgan sovg'a bo'ldi. Guliston tumanida bunaqa bog' bo'lmagan-a? Yo'q edi. Qisqa muddatda tumanimizda mana shunday bog' yaratildi, katta bir sovg'a desak ham bo'ladim yoshlarimiz uchun. Mehmonlar bog'ning ochilish tadbirida ishtirok etib, ayni shu jihatlarga to'xtaldilar. Xalq ta'limi tizimidagi islohotlar, o'zgarish va yangilanishlarning ifodasi ham aslida bu kabi amaliy ishlarda aks etayotgani e'tirof qilindi. Tumanda xorijiy tillarni o'qitish bo'yicha eng yaxshi maktab tanlovi g'oliblari, nufuzli oliy ta'lim muassasalariga muddatidan oldin qabul qilingan 3 nafar maktab bitiruvchisiga Xalq ta'limi vazirligi tomonidan sertifikat va esdalik sovg'alari topshirildi. Ularning ustozlari ham munosib taqdirlandi. Sirdaryoda shu kunning o'zida viloyat yoshlari uchun manfaatli bo'lgan 10 ga yaqin obyektlar, bolalar o'yingohlari ham foydalanishga topshirildi.